Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bugun 7-iyul sanasida Oltiariq tumanining Chordara qishlog'idamiz. Kirib kelishimizdan chiroyli bir manzaralarni guvoh bo'lib turibmiz. Bugun nufuzli xonadonda mehmonmiz va Nuriddin otamiz 65 yoshni oila a'zolari va farzandlar bag'rida nishonlashmoqda. Biz ham Nuriddin akamizga uzoq umr tilaymiz. Oila a'zolarini, farzandlarini baxtiga salomat bo'lsin va bugun farzandlari, nabiralari qolaversa, Sardorbek, Gulbahorxonlar nomidan mana shu chiroyli arzimagan sovg'alarni va esdalik qolarli sovg'alarni topshiramiz. Qani ketdik birgalikda. Aziz yurtdoshlar, bizni Abbosbek Ko'mak kanalida Davlatim Otam, Jannatim Onam loyihasi bor. Albatta, bitta like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib, kommentariyada ota-onalar haqida chiroyli iliq fikrlarni yozasizlar degan niyatdamiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'ling. Hayotimga ziyokorim shamsu qamar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizni mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali qolaversa, zangori ekranini qorib tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar, bugun Farg'ona viloyati Oltiariq tumanining Chordara qishlog'idamiz. Bir baxtli oilada xudo xolasi birgalikda xursandchilikni nishonlab turibmiz. Mana bizning oldimizda bugungi kunni sababchilari, tug'ilgan kun sohibi davramizda turishibdi. Avvalambor assalomu alaykum Nuriddin aka, bugungi mana tavallud topgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod aytamiz. Mana bugun ulug' yoshlardan biri 65 yoshni qarshi olyapsiz aka. Mana ko'rib turibmiz, bu tomonda qadrdonlar, oila a'zolar, do'stlar, yaqinlar, bu tomonda mana o'g'il qizlar, kelinlar. Bugungi yaxshi kunlar hammaga muborak bo'lsin. Ijozat bersalaring, bugungi kunda bir chiroyli bir qisqa tabrik yo'llashgan. Mendan ko'ra ham farzandlar yaxshi tabrik bildirishadi, lekin qisqacha mana shu tabriklarni sizga o'qib eshittirib qo'ysam. Dadamiz Nuriddin ota 65 yoshni qarshi olyaptilar. Onamiz Oltinoyxon ona, bizni baxtimizga sog' bo'lsin. 3ta farzandi bor, 3ta farzandni voyaga yetkazdi. Ilohim baxtimizga omon bo'lsin. Bizga katta hayot yo'lida tarbiya berdi, oq yo'l ko'rsatdi, yemay yedirdi, kiymay kiydirdi, bizni mana shunday qilib voyaga yetkazishdi. Biz ota-onamizni juda yaxshi ko'ramiz. Mana shunday insonni farzandi ekanligimizdan faxrlanamiz. 3 farzand nomidan, 7 nabira nomidan, umuman kelinlar nomidan, farzandlar nomidan, Sardorbek nomidan, Gulnobar nomidan, nabiralaringiz nomidan mana shu tabriknomalarni qabul qilasiz. Izingizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida sehri bor dadam. Kamtargina, xoksor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Yana bir bora tabriklaymiz, so'zlar bilan boringiz. O'zi juda ham tilaklar ko'p. Mana shu farzandlaringiz Sardorbek, Gulnobar nomidan qabul qilasiz va mana shu arzimagan sovg'alarni topshirib qo'yasizlar. Marhamat. Farzandni yuragida bir otasiga, onasiga aytaman degan gaplar borda, bizni ota-onamiz mana shunday qilib mashaqqat, mehnat bilan tarbiyaladi. Ularga har qancha e'tirof qilsak, ularni har qancha xursand qilsak kam. Lekin bugun qisqacha bo'lsa-da mana shu kunda tabriklaymiz deb aytib o'tgan. Dadasini yaxshi ko'raman deb menga yozdilar. Endi o'zlaringdan eshitsa, yana ham chiroyli chiqsa kerak menimcha. Tabriklayman dadajon, voyaga yetkazib shunchalik bizni tarbiyalab shu yetkizdingiz, rahmat. Menga kiring, doim baxtimizga sog' bo'ling. Aka, mag'rizga bosib meni. Dada, sizni yaxshi ko'raman sizdan ulug'lar. Sizni yaxshi ko'raman juda ham. Rahmat bolam. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Men dadajonimni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Sog' salomat yurishsin, hech qachon kasal bo'lishmasin, uyimizni to'rida doim turishsin, boshimizni tojlari bo'lib yurishsin.
uyimizni farishtasi onajonim ham doimo sog' salomat yurishsin, hech qachon kasal bo'lishmasin. Hojilarga borib, hojidada hoji ona bo'lib yurishsin ilohim. Rahmat. Sog' bo'linglar. Dadajon, ayajon, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Baxtli bo'linglar, qo'shoqlaringlar, bolalaringizning kamolini ko'ringlar. Rahmat. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doimo baxtimizga sog' bo'ling. Bunaqa yoshlarni doimo ko'pini ko'ring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Chekam sog' yig'lavoraman. Sizlar ham sog' bo'ling. Umrlaringiz yorda bo'lsin. Rahmat. Otasi, onasi borlarga mazza tabar bir. Chunki haligi qanaqangi bir muammo bo'ladigan bo'lsa ham darrov ota-ona yetiladi. O'zidan sohbat qilan ota-ona mana shu muammolarni yechadi. Endi mana uzoq yillardan beri mana shu farzandlarni tarbiyalagan onamizdan ham tabrik bo'lsa kerak. Ha, oltin, nima qilaman? Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Xonadonimizga kelganingiz uchun ming marta rahmat. Mana bugun xonadonimizda mana shu bosh egamizni, dadajonimizni tug'ilgan kunlari, ilohim tanjonlari sog' bo'lsin, hech qachon kasal bo'lishmasin. Farzandlarni mana shu nabiralarni ham to'ylarini birgalikda ko'raylik, mana shu bolajonlarni ham kelinlarni olib kelaylik, bu qizlarimizni chiqaraylik ilohim birgalikda. Hammamiz o'sha xursandchilik kunlarimizda sizlar ham bizni yonimizda bo'linglar ilohim. Kelganlaringiz uchun ming marta rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Xalqda bir gap bor, haligi ona endi boshingda tutsang, singlingni olib endi kaftingda tutgin deyishadi. Assalomu alaykum, akajonimni xonadoniga kelgan aziz mehmonlar, hammalaring xush kelibsizlar. Akajonimni tanajonlari sog' bo'lsin, hech ham kasal bo'lishmasin, doimo to'ylarimizda bosh bo'lib yurishsin, ortnepam ikkovlari hojiotda hojiona bo'lishsin, bolalarimizni birgalikda to'ylar qilaylik, to'rilarimizni o'tirishsin, to'ylarda eshigimizni tagida bizga bosh bo'lib mehmonlarimizni xush kelibsizlar qilib turishsin, tanajonlari sog' bo'lishsin ilohim. Aka ota yo'lli bo'ladi shunaqa. Rahmat. Sağ olun. Halimdan beri qo'limda ushlab turibman. Bir sovg'amiz bor, qolib ketdi. Mana shu kelinlar nomidan qabul qilib olasiz. Tabriklayman. Fursat. Men alohida fursat bo'lsin deb. Kimda qoldi endi? Qani nabiralar? Katta katta nabira kim? Eng kattasi. Jahongir Mirzo zotolilari. Qani? Qoldi chi. Jahongir Mirzo boboga qanaqa tilaklar bor bobojonga? Assalomu alaykum. Ana uyimizga kelgan mehmonlar, bobojonimni yangi tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Sog' bo'lsin. Hayajonlandim. Danagidan mag'zi shirin deydi, shunga yetishgan. Assalomu alaykum. Uyimizga kelgan mehmonlar, bobojon tug'ilgan kuni bilan tabriklayman, hojiga borishsa. Ilohim. Qani oldingiz yetadichi? Ismingiz nima? Muhammad Ibrohimjon. Muhammad Ibrohimjon, qani? Katta bobom yaxshi bo'lsin, sog' bo'lsin, hojota bo'lsin, katta bobom hojona bo'lsin. Rahmat. Katta yigit bo'lmaringiz yodda bo'lsin. Bugungi kunlar muborak bo'lsin. Mana ko'rib turibsiz, xudalar, mehmonlar, yaqinlar, do'stlar, umuman oilaning qadrdonlari. Haligi yaxshi kunga faqat taklif qilingan mehmonlar keladi-da, yomon kun bo'lsa qani ahvoli nima yaptik endi bir eshik taydan ko'ray deb keladiganlar ko'p bo'ladi. Mana bugun yaqin insonlar davrada o'tirishibdi. Bugungi kun yana bir bora muborak bo'lsin. Bugungi kunda yozgina taassurotlar haqida gaplashsak, kutmagan bo'lsangiz kerak, kutilmagan. Haqiqatda kutmagan edim. Ajoyib bo'ldi. Men muzikani ko'rib, sizlarni ko'rib hayron qoldim. Mehmonliklaringni ham bilmadim, kimliklaringni ham bilmadim. Rahmat, bu juda katta bir nimasin, surpriz. Bizni mana shu kunga kelishimizga mana nabiralar, farzandlar, kelinlar sababchi bo'lib, anchadan beri o'sha bizni tahririyatimizga yozib, mana shu kuni bizni dadajonimizni tavallud topgan kunlari, biz kutilmagan sovg'a qilmoqchimiz deyishdi. Kichkinagina mana e'tibor ota-onani ko'ynidan, onajon yaqinroq turing. Ko'rib turaylik, ota-onani ko'ynini ko'taradi. To'g'risi, mana biz juda ko'p xonadonga boramiz, havas qildik. Farzandlar ham mana shu ota-onani hayotidan ko'proq ibrat oladi. Bir-birlaringa bo'lgan mana mehr-oqibat boshqani ko'rib
juda ham havas qildik iloyim, farzandlar, nabiralar baxtli bo'lsin, xudo xolasa. Rahmat. Aytganingizga kelsam. Ko'p kunlarda birgalikdan nishonlash nasib qilsin. Amin. Do'stlarni oqibatga ko'z tegmasin, sinfdoshlar oqibatga ko'z tegmasin. Mana taqdir bir aylanib, vaqtlar o'tganini ham bilmay qolgan bo'lsalarni kerak. Uy o'g'illar, uylar umuman. Mana hozir nabiralarga navbat bo'lib qoldi uylar joylashga. Mana shu do'stingiz yoshlik haqida gaplashsak. Yoshlikda sinfdoshda qanaqa bo'lgan? Rahmat. Sho'x bo'lganmi, esli bo'lganmi? Endi bu o'zbekchani tushunmas edi dastlab tanishganimizda. Keyin bilsak, uch xil, to'rt xil tilni bilar ekanlar. Bu rus maktabdan kelib o'qiganda biz bilan. O'shancha. Salomat bo'lsin. Ko'pincha o'ziga ham aytaman. Qandaydir bizga nisbatan shu zamonaviy ruh bor bu yigitda. Farzandlarini ham shu qatori tarbiyalagan qizlarini, mana qizimiz Mohadol, Alimardonlar. Nima desa bo'ladi, hamma bir xil bas. Haqiqatdan ham tengqurlar ichida saviyasini balandligi, tushunchasini ortiqligi bilinib turadi. Futbolni yaxshi ko'rar edi. Keyin yoshligida ham tortishni yaxshi ko'radi, hozir ham tortishni yaxshi ko'radi. Ha, bahslashdimi? Bahslashdi. Meniki to'g'ri deyaveradi. Biz ham o'qiganmiz, senlar vecherni o'qigansan deydi. Xullas, doim salomat bo'lsin, shu nevaralarini, farzandlarini baxtiga salomat bo'lsin. Rahmat o'tdi. Bunaqangi saviyadagi, bunaqa tushunchadagi kadrlar, insonlar kam bo'ladi. Biz to'g'risi havas qilamiz. Chunki diniy tomondan ham, dunyoviy tomondan ham tushunchasi juda yaxshi, meditsina tomondan tushunchalari yaxshi. Lekin achchig'iga tayyor biz ham jo'rtaga hali savollarni ko'proq berib qo'yamiz. Shularni baxtiga farzandlarini, qizlarini, singillarini ayniqsa hammasini jo'jiga qo'yadi. Xabar olish, yordam berishlarni o'rniga qo'yadi. Bundan keyin ham shunday bo'lib qolishini istaymiz. Farzandlari o'zidan da'lo, nevaralari o'zidan da'lo. Jamiyatga foydasi bergan shaxs bo'lishini istaymiz. Doim salomat bo'ling do'stim. Duoing bo'lsin. Rahmat. Umringiz ziyoda bo'lsin. Bolalarning kamolini ko'ring. Sizga ham rahmat. Sarchamanglar, salomat bo'linglar. Bir, ikki, uch. Barakalla. Biz ko'rdikki, to'rtta olganimizda juda ham chiroyli bir fantaziya bilan qolaversa, ma'no bilan bezatishibdi. Xudo xolasi onamiz aytgandek, hozirga yo'llanma bo'lib qolsa ajoyib emas. Mana shu pandemiyalar yakunlanib. Aka, bu kadrlar bir 20-30 yildan keyin nevaralaringiz ko'rganda bir yaxshi xotiralar bilan eslashini hammamiz bilib turibmiz. Chiroyli alisturupingiz bo'ldi. Hayotdagi insoniyligingizni shu Erkin Vahidovni 8 qator she'ri bilan aytmoqchi edimda. Bu o'qituvchiligim uchun. Mulki borliq ichra bir mahal ko'riksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal olam aro odam yaralgan. Shundan buyon inson tinmayin shu yer uzra ter to'kar hamon yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson. Shunday ekan yer bilan tillashib, insonlar bilan tillashib yuzizga qo'ngan mana shu chiroy hech qachon sizni tark etmasin. Mana shu go'zallik umrbod sizga yo'ldosh bo'lsin. Chiroyli hayot, chiroyli umr yo'ldoshi, chiroyli farzandlar, go'zal nevaralar har doim sizning yoningizga sizga yonbosh bo'lsin iloyim. Tog'dek suyanchig'imiz bo'ling aka. Hamisha shu dadam bilan buni yo'qligini bildirmaydigan orqamizdagi suyanchiq bo'lishingizni juda ham xohlaymiz. Buni uyimizda ham juda ko'p aytamiz. Iloyim hojilarga boring. Yaxshi kunlarimizda, chiroyli kunlarimizda, to'ylarimizda hammamizni tirgagimiz bo'lib turishingizni juda ham xohlaymiz. Aka, tani joningiz sog' bo'lsin iloyim. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Uzoqdagi bolalarim nomidan tabriklayman aka.
sog' bo'ling, Gulloying. Tanijoningiz sog' bo'lsin, aka. Hojilarga boring, Gulloying. Umrlaring ziyoda bo'lsin. Duolaylik hojidan kelsin. Qo'shaqaringlar Nazirjon bilan. Bolalaringizni uylab, joylab, kamolini ko'ringlar. Ikki dunyo saodatiga erishinglar. Shar'iy niyat maqsadlaringizni Allohim o'zi ijobat qilsin. O'zidan o'zga hech kimga muhtoj qilmasin. Tanlaringiz sihat bo'lsin. Hammalaringizga ham shuni tilayman. Sog' bo'linglar. Rahmat kelganlaringiz. Ilohim. Mana shu chiroyli bir nimani tashkillagan mana shu farzandlaringizni ham tanijoni sog' bo'lsin aka. Buni sizni bergan tarbiyangiz, oilaviy muhitdagi sog'lom muhitdan bo'lsa kerak. Mana shu nima qilish. Hozir eksklyuziv narsa bo'ldi-da, hech kimni es xayolida yo'q. Bilganimizda hamma bir go'zal bo'lib pardoz bilan bir boshqacha. Shunda ham go'zalsizlar, shunda ham chiroyliksizlar hammalari. Men nima o'rtoqlar bilan rayon markazida choyxonada o'tirmoqchi edik, o'sha yerda osh qilib bermoqchi edim-da, keyin bitta o'zimiz kichkina o'zimizni oilani davrasida o'tiramiz dedim. Sardorbek endi Toshkentda ishlaydi-yu. Keyin dadamni men boraman deb qoldi. Ha sen ishda qanaqa kelasan? Yo'q, men boraman dada. Nima, aqa-baqa bormang, o'rtoqlaringizni ham uyga chaqirasiz, hammasini qachondan beri kelishgan yo'q, uyda mehmon qilasiz deyishdi. Ha, xo'p dedim, lekin bu darajada bo'lib ketishni rosti gap kutmagandim. Haqiqatda ham umr ziyoda bo'lsin. Farzandlarimni kamolini ko'rishda hammamizga birgalikda nasib qilsin. Bundan-da kattaroq davralarda o'tirish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Xayriy niyat maqsadlaringizga hammalaringiz erishinglar. Umrlaringiz ziyoda bo'lsin. Yurtdoshlar, mana oila davrasida bir xursandchilikni ko'rib turibmiz. Bugun ko'taring kayfiyat oilada hukmronlik qilyapti. Yana bir bora mana shu Nurdinjon akamizni tavallud topgan kunlar bilan tabriklaymiz. Mana shunday oila a'zolarini, eng avvalo ayolini, undan keyin farzandlarini, nabiralarini, kelinlarini baxtiga qolaversa, mana do'stlari juda ham bir xursandchilikni nishonlashyapti. Do'stlar davrasida do'stlarining baxtiga, yaqinlarining baxtiga, umuman qolib aytganda mana shu barcha yaqinlarining baxtiga omon bo'lsin. Bugun alohida e'tirof qilishimiz kerak. Sardorbek hamda Gulnobar xonlarning tashabbuslari bilan mana bugun xonadonga kelib turibmiz. Ularga ham o'z tashakkurimizni bildiramiz. Mana shunday kichkina e'tibor bilan otajonlarni, mehribon onajonlarni ko'ngillarini olishdi. Hali bu xonadonga yana qaytib kelamiz, xudo xolasa. Biz yaxshi kunlarda kelishlik nasib qilsin. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Davlatim, otam, jannatim, onam loyihasi davom etadi. Siz ham kichkinagina bir e'tibor bilan mana shunday ota-onangizni xursand qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Kamina Abbosbek yo'ldosh bo'ldi. Salomat bo'ling.